ayni kunlarda viloyatimizda g'alladan bo'shagan suvli yer maydonlari dehqonchilik istagida bo'lgan ishsiz aholi va yoshlarga belgilangan tartibda ajratib berilmoqda salohiddin halilov zafarobod tumanidagi birlik mahallasida yashaydi u ta'lim maskanini bitirganidan so'ng ish topishda muammoga duch kelgan edi mamlakatimiz rahbarining tashabbusi bilan boshlangan aholi va yoshlarga g'alladan bo'shagan maydonlarni tomorqa ekinlari uchun bo'lib berilgani ayni muddao bo'ldi ayni paytda shabnam orzusi fermer xo'jaligi dalasining o'zidan salohiddin kabi 20 nafar aholi va yoshlarga 10 gektar yer maydon ajratib berildi tashabbuskor aholi yer maydonini olganidanoq ushbu maydonlarga tarvuz va qovunning sermahsul urug'ini parvarishlashni boshlab yuborishdi umuman birlik mahallasida yashovchi 140 nafar aholi davlatimiz tomonidan qaratilgan bunday e'tibordan mamnun ularga zafarobod fermer xo'jaliklari hududiy uyushmasidagi fermer xo'jaliklari dalasidan 70 gektar yer ajratib har biriga nolu o'ndan besh gektardan yer berildi mana yurtboshimiz tashabbusi bilan bu yil 2021 yil 50 sotikdan огрод berildi ishsizlarga biz undan minnatdormiz ellik sotik olti mingta ko'chat ekdik xudo xohlasa endi shundan tavuz ekkanmiz bizdan faqat mehnat boshqa narsa talab qilingani yo'q mehnatini ham o'zimiz qilsak texnikani fermer yordamlashyapti şey mana o'zi bunday ham yurgandik bekorchilikdan ellik sotikli bo'ldik xudo xohlasa kuzga o'ttiz million so'm daromad yurtboshimizni sakkizinchi iyun kuni bo'lib o'tgan video selektorida g'aladan bo'shagan maydonlarga takror ekin ekishga ishsizlarga temir daftarda turgan ayollar yoshlar hamda migratsiyada bo'lgan aholining oilalariga yer ajratib uni daromadini oshirish ishi bilan ta'minlash vazifasi qo'yilgan edi shu munosabat bilan mana yaqinda respublikamiz kengashini murojaatnomani fermerlarimiz o'rtasida o'rganib chiqdik o'sha ishsiz ayollar ishsiz yoshlar ishsiz migratsiyada bo'lganlarni berkitdik uni natijasida bular fermerlar bilan ikkilamchi shartnoma qilishdi va ayni paytda bunga biz 1709 ta aholini boyagi daftardagilarni hammasini jalb qilish niyatdamiz. ayni paytda mana shu ishlar hozir jadal davom etmoqda fermerlarimiz hammasi kamarbasda bo'lyapti tomorqa xizmatlar tomonidan urug'lar yetkazib berish masalalari hammasini birga ko'rib muvoqama qilib boryapmiz joriy yilda zafarobod tumanida o'n ming gektar maydonda g'alla parvarishlandi ayni vaqtda hududda g'alla o'rim yig'im mavsumi qizg'in pallaga kirgan hudud dehqonlari rejada belgilangan olti ming yetti yuz gektar g'alladan bo'shagan yerlarga takroriy ekin ekish ishlariga astoydil bel bog'lashgan shu bilan birga hududdagi bir ming yetti yuz nafardan ziyod ishsiz ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan aholiga 35 besh sotixdan yer ajratish tadbirlariga katta tashabbus bilan kirishilgan g'alladan bo'shagan yerlarni birinchi navbatda ishsiz ehtiyojmond oilalarga ehtiyojiga qarab 20-35 besh bo'lib berish davlatimiz rahbarining farmoyishining ijrosi uchun zafarobod tuman fermerlari nafaqat o'ttiz o'ttiz beshdan sotixdan hattoki ba'zi birlari o'zining o'sha ulushidan kamaytirib ham labba deb javob berib ellik sotixgacha berilyapti yoshlar daftariga biz oldin yer bergan edik hozir mana ba'zi birlari mana ertangi ekinni ekib olib birinchi hosilini oldida hosilni yig'ishtirib olganlarga biz yana takroriy mana shu ekindan ham beryapmiz olti ming to'qqiz yuzdan oshiq odam mana shu takroriy ekin bilan buning ichida bir ming to'qqiz yuz yetti dona bizning o'sha şey, bandlik boshqarmamizda ro'yxatda turadigan doimiy ishsizlarimiz bor ana shuning ichidan ham biz mana shu asosiy birinchi navbatda shularga i qolganini aholimizga ham fermerlar bilan ikkilamchi shartnoma asosida beryapmiz o'z vaqtida sifatli yerga qadalgan urug' yaxshi samara beradi buning uchun texnika ko'magi muhim bu ishlarga sektor rahbarlari hamda dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan aholiga ajratib berilgan yerlar shudgorlanib ekin ekish bilan bog'liq barcha agrotexnik tadbirlarga amaliy yordam berilmoqda